Hafta kuni va payshanba, 2026-yilning 12 mart kuni. Buxoro viloyati Romton tumani Qo'rg'on mol bozoridagi, akalar, qo'y-qo'zilar tomonidan davom ettiramiz videolarimizni. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umidda bizlar. Xo'sh, akalar, ona bola qo'ylarimizdan boshladik mana. Umumiy ko'rinishlari mana bolachasi. Bolachasimi, urg'ochimi? Moda varasi, aka. Narx qancha ekan? 8 million kam bor. Nechinchi qorin bolachasi? Ikkinchi qorin tug'ishi. Ikkinchi qorin, 8 million kam bor. Bozor qancha qildi? Har xil, aka, 7,5, 7600. Ha, har xil bo'lyapti, berilmadi. Telefon nomeri qoldiramizmi? 94lik. 94lik. 158. 158. 15 44 42. 44 42. Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Ikkinchi qorin bolachasi, urg'och. Qayta qochmagan. Yo'q hali. Toza tuqqan. Ha, toza tug'gan. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Xo'sh, akalar, keyingi qo'ylarimizni yo sizni olmayman, akajon. Bo'g'oz bilan emas. Mana bu uchalasi bo'g'oz. Bu uchovi bo'g'oz. Mana bu uchalasi. Buni ikkita bachasi bor, buni bittasi. Bu egizchi. O'sha bolachalar. Ha. Bolachalari, bu egizchi. Nechinchi qorin bu? Bu ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Bu ikkovi bo'g'oz. Bu ham bo'g'oz. Ha, bu ham uchalasi bo'g'oz. Uchovi bo'g'oz. Nechinchi qoringa bular? Ha, buni bolachasi mana bu. Bu bolachalari nima? Bittasi erkak, bittasi moda. Ha, bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqorcha. Bunisi Moda bu ham. Urg'ochi. Narxi qancha bu uchta bo'g'oz, narxi qanchadan? Buni 10 million deyapmiz. Kelishamiz yana. Egizchini. Ha. Bitta bo'la 7 million. Bo'g'ozlar 5,5dan. 5,5dan. Bozor savdo qilinmi, aka? Har kim har xil. Ha. Har xil so'rayapti, berilmayapti. Telefon nomeri qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting. 93. 93lik. 299. 299 64 11, ha? Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Bo'g'oz, mana bu egizchi. Bir urg'ochi, bir qo'chqorcha bolachasi. Mana bunisi bir bolalik urg'ochi. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon raqamlari qoldiriladi. Xo'sh, keyingi qo'ylarimizga o'tdik. Narxi qanchadan ekan? Bo'g'iz, ana u bittasi ona bola. Bu ham sizdanmi? Ha. Uchtasi bo'g'oz? Ha, bu uchtasi bo'g'iz. Ha. Bu ona bolami? Ana bu ona bola. Bitta bolalikmi bu? Bolachasi nima, urg'ochimi buni? Ha? Bolachasi nima? O'g'ilcha, O'g'ilchami? tagalcha. Qo'chqorcha. Narxini qanchadan dedingiz bu bo'g'ozlarni? Bo'g'izlar 4,5dan. 4,5dan. Ona bola? Ona bola 6,5. 6,5. Telefon raqami qoldirildi mana bu bilan birga, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi ona bola, ona bolami bu? Bittasi ona bola, bittasi tagalcha. Ha, tagalcha qancha? Bumi tagalcha? Bu tagalcha. 3 million. Mana. Ona bola. Ona bola qancha, aka? 4,5. Bolachasi nima? Urg'ochimi? Qo'chqorchami? Urg'ochi. Qancha dedingiz ona bola? 4,5. Bozor savdo qiladimi, aka? Hamma har xil. Telefon nomeri qoldiramizmi? 77lik 027 41 87. Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Qo'chqorcha, ona bola. Umumiy ko'rinish sharoiti badan zo'r bolachasi. Bolachasi nima, uni urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqorcha. Qo'chqor. Narx qancha ekan bundoq? 8,5. 8,5. Bozor qancha qildi, aka? Bozor 15 so'rayaptilar. 15 bu bilanmi? Bunisi Moda. Moda. Buni. Bunisi, aka, 9,5. Bunisi 11. Buni bolachasi qaysi? Bumi? Buni mana qizil bola, qizil. U ham qo'chqorchami? Ha, yo'q, qizil moda. Ha, urg'ochi. Buni, ha, urg'ochi. Ikkovini qancha dedi? 13 dedimi? 15 so'rayapti. 15 so'radilar, berilmadi. 17 beringlar bu. Ha. Bunisi O'rtasiga berib bo'ladimi 16 ga? Kelishamiz. Ha, kelishiladi. Bu qoraquloq qancha? Qoraquloq 9,5. Erkak bolasi qora. Ha, bu bolasi. Bolasi qo'chqorcha. Bu ham ona bola. Buni bolachasi. Bolachasi ham qoraquloq. Bular narx qanchadan qoldi? Bu 11. 11. Bunisichi, bolachasi katta ekan. Ha, 9. 9. Telefon nomeri qoldiramizmi hozir? 91. 91lik. 407. 407 54. 54 58. Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Hammasi bir bolalik. Mana bolachasi, mana qoraquloq. Buni ham bolachasi qoraquloq. Orqa tomondan ko'rinishlari, akalar, e'tibordan zo'r. Mana. Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, mana. Qo'chqorcha. Xo'sh, keyingi ona bola qo'ylarimizga o'tdik, akalar, mana qoraquloq. Bolachasi ham, mana qoraquloq. Hammasi urg'ochi. Ochiq ukajon. Bular narxi qanchadan ekan to'g'ri? Qo'rindan tuqqan, 7,5dan yo'q ukajon. Ikki qo'rindan tug'gan. Hammasi bir bolalik. Mana e'tibordan zo'r ekan. Ular ham yirik zakon. Onasi qaysi mana bumi? Onasi bilan bu. Ha. Hammasi urg'ochi. Urg'ochi. Narxi qanchadan ekan bular? 7,5dan yo'q aytilish. 7,5dan. Bozor qancha qildi? Bozormi? 19 bo'lyapti o'sha. Uchovi 19 bo'lib berilmadi. Telefon nomeri qoldiramiz to'g'ri? 91lik. 91lik. 311 311 77 24. 74 24 ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana bo'lasiz. Hammasi urg'ochi bolachalar. Tishini ochgani. Bu ham sotiladigan. Buni ham video qil. Buni qancha ekan biz? Qo'yish buni ham. Bu ham 7,5dan. Bolachasi nima urg'ochimi buni ham? To'rtta urg'ochi. To'rtta urg'ochi. To'rttavi ham. To'rt, uchtasi qoraquloq, Telefon nomeringni berdim. bittasi. Telefon nomeri qoldiriladi akalar. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yish, keyingi qo'ylarimizga o'tdik akalar. Narx qanchadan ekan to'g'rimi? 5,5 million bor. 5,5. Bu bo'g'ozmi? Bunisi bo'g'oz. Nechinchi qorin bu? Uchinchi qoringa. Narx qancha dedingiz bularni? 5,5 million. 5,5, bunisichi? Bunisini 4,5 million. 4,5. Bozor qancha qildi hozir? 8 million savdo bo'ldi. Ikkoviga. Ha. Ikkovi 8 million. Mayda narsa emas. Ha, mayda emas. Telefonga kichkina ko'rinishi mumkin. Shunaqa aka. O'zi ko'rib o'tiribsiz. Ha, e'tibordan ham zo'r akalar buni. Odam ham Mana. Telefon nomeri qoldiramiz hozir. 90lik. 90lik. 510 510 51 11. 51 11 ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar mana o'zi. Mana. Mana akalar. Ha. Чисто qozoq akalar. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ikkovi 4 milliondan 8 million narx bo'lgan, berilmagan. Xo'sh akalar, keyingi ona bola qo'yimizga o'tdik. Mana bu umumiy ko'rinishlari qoraquloq. Bolachasi, bolachasi nima? Urg'ochimi, qo'chqorchi? Urg'ochi. Urg'ochi. Nechinchi qorin to? Birinchi qo'lim to endi shak bo'ldi. Endi shakka o'tgan. Ha, endi yosh bor. Narx qancha ekan bu to'g'ri? Narxi 7 7 million. Bozor qancha ko'rdi u? Bozor aka hamma har xil so'rabdi. Ertalab 7,5 o'tirgandik. 7 million bo'lsa, Ha, ketadi. 7 million bo'lsa ketadi aka. Bolachasi urg'ochi. Dastavka ham bor. Telefon nomeri qoldiramiz. Kerak bo'lsa topib beraman. Bu ham sizdanmi? Hamma xil. Bular ham ona bola. Nechta kerak bo'lsa topib beraman. Mana onasi qaysi? Qoraquloqchani. Qoraquloqcha onasini birinchi qorin. Ana shu. Bar birinchi qorin. Bular hammasi birinchi qorindanmi? Ana ular ikkalasi ikkinchi qorin. Ikkinchi qorin. Hammasi bir bolalik. Bular narxi qancha aka? Aka bularni 6 milliondan aytyapman. 5 million uchun 5,5 dan savdo bo'lgan, ustiga qo'ysangiz ketadi. 5,5dan ketib biladimi? Ketadi aka. Telefon nomeri qoldiramizmi aka? 77lik. 77lik. 41 87. 027 41 87. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar, hammasi bir qorindan qozoqlar. Mana bolachalar. Bolachalar necha haftalik bularni? Bir hafta kunlik aka. 10 kunlik bo'ladi bolachalar. Bir hafta har xilda endi. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, dastavka ham qilib beriladi, xohlagancha topib beriladi. Xo'sh, keyingi qo'ylarimizga o'tdik akalar. Bo'g'oz. Mana bosh bichimlari, umumiy ko'rinishlari e'tibordan zo'r. Necha oylik bo'g'oz bu? Nechinchi qorin? To'rtinchi qoringa, bu uchinchi qoringa. To'rtinchi qoringa, bu tayyor. Bunisi uchinchi qorin. Narx qancha ekan to'g'ri? Bunisi katta. 8 million, bular 7 dan. Bozor qancha savdo qildi aka? Buni 12,5gacha borib ikkalasi. Ikkovi juftiga 12,5 gacha bordilar. Bunichi? 7,5, 76 shunga so'rayapti. Ha, berilmadi. Telefon nomeri qoldiramizmi aka? Telefon nomerim. Yo ishlamaydi, ishlatmayman telefon. Ha, telefon yo'q, ha? Xo'sh akajon, bozoringiz bersin bo'lmasa. E'tibordan zo'r hammasini. Xo'sh, keyingi qoraquloqchalarimiz akalar. Egizchi. Mana nechinchi qorin bular? Birinchi qorinmi? Uchinchi qorin. Mana bosh bichimlari, mana bittasi qoraquloqcha. Ikkovi ham urg'ochimi aka? Yo'q, qo'chqorchami? Ana u qo'chqor. Ha, qoraquloq qo'chqorcha, unisi urg'och. Narx qancha ekan hozir? 8,5 berdim. 8,5. Bozor qancha qildi aka? 7 million ham qildi, 7 million 200 ham berdi. Berilmadi. 7 million 300 ham berdi. Bergan. Telefon nomeri qoldiramizmi aka? Mayli. Ayting. 88lik. 88lik 963 963 06 06 96. 96. Ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Egizchi. Biri urg'ochi, biri qo'chqorcha. Qoraquloq. Xo'sh akalar, keyingi ona bola qo'ylarimizga o'tdik. Mana onasi, mana bolachasi. To'rtta. Bolachalari nima aka bularni? Bu urg'ochi, bu uchovi ham qo'chqorcha. Narx qanchadan ekan aka bularni? Bular 8dan bo'ldi. 7,5. Unimi? Buni 7,5. Bu uchovi 6 million 8dan. Bozor qancha qildi aka? Beriladi. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Shart emasmi? Ha. Bozor uzaysin aka.